dedi bunday yurmasi edi. Bular nima qilish kerak? Bermasa bermayman deb aytsin, olmayin kirdi, keldi, tekshirdi, o'rgandi. Nimaga unda, nimaga bunda juda ham tirnoq ichidan kirqidirdi. Monitoringdan o'tgan bo'lsa, monitoringni ko'rdi, pechat qo'l qo'yib berdi, pechat bosib berdi. Monitoring ko'rmay turib qo'l qo'yib bermaydi, o'tkazib yuborilganligidan chiqadimi? Iltimos bir shuni nazorat qiladigan bironta bir ishchi guruhlar bormi? Iltimos qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli rahbariyat. Men Surxondaryo viloyati Muzrobod tumani Yangi Hayot mahallasida yashayman. Ismim Sharifim Hamrayev Eldor. Hurmatli rahbariyat, mana 1 yildan 1 yil bo'ldi Muzrobod tumani ATB Xalq bankiga hujjat qilganimga. Kreditdan maqsadim tikuvchilik sexi. Bugun erta deb mana 8 oydan beri yugurtiradi. 8 oydan beri yugurtiryapti. Mana oxiri bankga qatnayverishdan charchab ketganimdan bank rahbarini oldiga kirdim. Aytdim, holat tushuntirdim, mana shunday dedim. O'zim borib aytganimdan keyin menga bitta ish xodimini qo'shib jo'natyapti. Borsin, ko'rsin, tekshirsin, o'rgansin deb. Keldi, tekshirdi, o'rgandi. Nimaga unday, nimaga bu bunday juda ham tirnoq ichidan kirqidiryapti. Agar 8 oy men shu bankga yugurmay turib, o'sha yo'lkiray ketgan pullarimni yiqqanimda ikkita tikuv mashinka sexo apparati olib, ikki kishini oilaviy kichkina tadbirkorlik yo'lga qo'yardim. Onamni, singlimni ikkalari ishlardi. Bu nimaga faqat shuncha paytdan beri bugun erta deb faqat odam yugurtirishdan boshqa narsani bilmaydi. Bank xodim kelib o'rganib ketgandan keyin bo'ldi, bugun tushirib beramiz, abetdan keyin tushirib beramiz deb mana yana shuncha sargardonlik qilib yuribdi. Bu shu kreditni berganda 2-3 kishini ish bilan ta'minlardim. O'zimda oilaviy turmush tarzim bir etapga yaxshilanardi. O'zim ko'chada bunday yurmas edim. Bular nima qilish kerak? Bermasa bermayman deb aytsin, olmayin kreditni. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqishimning sababi juda ham charchatib yubordi Xalq banki. Bilmasam endi bular nima qilish kerak? Bermasa bermayman deb aytsin. Yo'q, bermayman. Sen xatong mana shu xatong desin. Bo'ldi, men olmayman shu kreditni. Faqat bugun erta, abetdan keyin dushanba kuni 8 oydan beri shu ahvol. Onlayn bo'ldi kredit dedi. Onlayndan ham javobi keldi. Onlaynan ham tasdiqlangan. Mashinkalaring nimaga unday, nimaga bunday deydi. Ha, mashinkam monitoringdan o'tgan bo'lsa, monitoringni ko'rdi, pechat qo'l qo'yib berdi, pechat bosib berdi. Monitoring ko'rmay turib qo'l qo'yib bermaydi-ku. Yana u mana shu ahvol, yana shu ahvol. Odam charchatib yubordi bu Xalq banki. Bermasa bermayman deb aytsin, men shu ishlarni qilmayman. Voy, mana kelajakda yana boshqa bir tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmoqchiman. Agar menga mana shu bitta tikuvchilik sexi uchun shunchalik to'sqinlik bo'layotgan bo'lsa, boshqa kelajakda bizneslar, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha rejalar haqida o'ylamasam ham bo'laverar ekanman. Otanga bor, onangga bor qilishdan boshqa narsani bilmaydi. Bugun erta deyishdan boshqa narsani bilmaydi. Iltimos, sizlardan hurmatli rahbariyat, mana shu iltimos, shu videoga chiqishimning maqsadi juda ham o'tkazib yuborilganligidan chiqyapman. Iltimos, bir shuni nazorat qiladigan bironta bir ishchi guruhlar bormi? Mana shu kreditni bersa bersin, bermasa ochiqcha aytsin, bermayman deb buncha sarsongarchilik nima kerak? 8 oydan beri yugurib yurganim. Bermasa aytsin, bo'ldi, olmayman shu kreditni. Uzi kredit olish maqsadim umuman nolga tushib qolgan. Bunchalik yugur-yugur sarsongarchilikdan keyin.